Farzandingiz maktabdan keldi, siz ota-onasiz va albatta sizga eng katta maslahatim farzandingiz uyga kelganida necha baho olding degan ananaviy savoldan tashqari bugun sen bu maktabdan nimani o'rganding? Bu nima uchun kerak bo'lar ekan? Hayotda bundan qanday foydalansa bo'lar ekan degan qo'shimcha savollarni bering. Bunda bolalaringiz fikrlashga yo'naltirasiz bolalaringizni va bolalaringiz endi ertaga darsga borganida men necha baho oldim, 5 baho olishim kerak degan emas, men bugun darsdan nimadir ola olishim kerak deb darsga kiradi. Bu sizga bir tavsiya, bu savollardan berishdan charchamaysiz degan umiddaman.